Alaykum, hurmatli Umida House'ni ashaddiy kuzatuvchilari. Bugun sizlar uchun Urganch buyum bozoriga keldim va Urganch buyum bozorida har doimgidek sizlarni sevuvchi va sizlarni har doim hurmat etib, sizlarga ajoyib narxlarda aksiya qo'yib beruvchi Zeboni yoniga keldim. 190 magazin efirlaringizda bo'ladi. Zebo sizlarga har doim yangilik aytishdan to'xtamaydi va yana yangiliklar oldinda bo'ladi. Bugun esa Zebo bilan o'zgacha yangiliklarni kuzatamiz video davomida. Bu Zeboni magazinni ochib kelaman deydigan bo'lsangizlar, Raycenter bozorga kelasizlar. Asosiy darvozadan kirganlaringizdan keyin o'ng qo'ldan yurib kelasizlar. O'ng qo'lda 4-qatorga aylanasizlar. 4-qatordan o'ng tomonga qarab kelsangizlar, oxirroqida 190 deb yozilib turadi. O'zi hamma biladi va meni yangitdan kuzatib turganlar uchun yana bir marta bu orientirni aytib o'tdim. Sizlarga xush kayfiyat, a'lo kayfiyat tilagan holda boshlangan haftalaringiz mazmunli, maroqli o'tsin deb, men shu mazmunli, maroqli o'tadigan haftalaringiz uchun yana bir shirinlik qo'shib berish maqsadida Zebo bilan обзор larni boshlayman. Zebo sayna har doimgidek tayyor va sizlar uchun xizmatdalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Umid aka, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat, bor bo'ling. Omonmisiz, bormisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisizlar? Hurmatli Umid akamni sevib kuzatuvchi muxlislari, qolaversa meni sevib bizlarga bir nima desam, уже klient bo'lgan, mijoz bo'lgan, siz orqali topishgan mijozlarimiz, hammangiz yaxshimisizlar? Hammangizni ko'p vaqt bo'ldi, съёмка qilib bilmadik, vaziyatimiz shunday bo'lib qoldi, hammangiz sog'indik. Xudo xohlasa, bugun yaxshi, chiroyli, mazmunli, ma'noli bir video chiqaramiz deb o'ylayman. Arzonchilikmi? Xudo xohlasa, yaxshi, Umid aka, baholamizmi yaxshi? Darri boshini arzonchilikmi deb yurakni yaraman mening. Siz shunday bo'lganingiz yaxshi, Umid aka. Shuning uchun ham sizni hamma mijozlaringiz ham, klientlaringiz ham yaxshi ko'radi. Sizni ham yaxshi ko'radilar, Zebo. Agar bizlarga arzon berishda davom etsangiz, 2 marta sizni yaxshi ko'radilar, qayta meni emas, to'g'rimi? Rahmat. Boshlaymiz, ang. Boshladik asa, Umid aka. Uch chetdan обзор imizni boshlab beramiz asa, Umid aka, qarang. Bu yoqdan boshlasak, bir chetdan hammasini tushuntirib o'tamiz, xudo xohlasa. Shu yana qarang, Umid aka, shuda 3 dona koptish kofta yupkamdan o'shadan boshlasak, yana shuni tushuntirib boshlayman boshini. Kofta yupkanmi? Натуралка, чистый tilqi. Bo'ylari ham shunday chiroyli uzun. Mana. Hozir натуралка larni hamma sevib kiyib turibdi. Натуралка, Umid aka, inchik ekan качество si. Ajoyib. Ava kiyganda ne? Odam tanda yoqimli vach. Ham issiqqina saqlaydi, ham yumshoqqina. Kim kiysa ham размер i chiroyli bo'lib turaveradi и лишний narsangizni yashiradi. Bekitib turadi bu materiallar. Shuning uchun yaxshi ko'radi ko'p qizlar. Buni размер i 46 dan to 54 gacha bor. Buni narxini, Umid aka, shu vajimda 3 dona qolibdi. 3 tanasi qolibdi. Buni narxini chesam deb qo'yib bersam ekan. O'zi 480 dan kam sotmayman. Bu vajimni maslari 290 ming so'mdan qo'yib beraman, Umid aka. Zo'ridan boshladikmi? Zo'r. Men o'yladim, bir 330 qo'yasiz o'xshaydi deb. Молодец siz, ajoyibsiz, Umid Zebo. aka, chunki bu Boshimdan vajimdan hafta mazmun kiritib berdingiz, ko'rdingizmi? Rahmat, aynan. 290 dan qo'yib. Shu go'naki ham yaxshi firmaniki, Ezodress yaxshi firmaniki, ремень lar ham bor mana. Mana bir danam qolibdi, Umid aka. Mana ko'p vaqt bo'ldi, обзор qilmadik-ku. Buni rangdan sotdim men. Shu uchun videoga ko'p chiqib bilmay qoldik. Bir danam qolgan qizni 350 ming so'm qo'yib beraman. O'zi 500 sotgan, 350 ming so'm qo'yib beraman. Размер i. Размер ina kelsa 44 ekan, Umid aka, 50 ga to'g'ri keladi. Bu турецкий размер da 6 qo'shiladi. 50 ga to'g'ri keladi. Umid aka, shu kofta mana uchisi bir vach. Buni hamma biladi. Bu firmani уже hamma tanidi. Bizani mijozlarimiz yaxshi vaj kiyadiganlar, ручная работа, чисто королевский Xitoyni tilkisi bu. Натуралка, чистый Южная Корея. Bu vajimiz 780 dan kam sotmasligim kerak, Umid aka, bu vajimni. Shundancha Bu berasiz. kirpichamdim qo'shay narsa. O'zi bo'lishi 780 edi bular. 680 qo'yib berdim, Umid aka. 100 ming qaytasiz. Chunki bu vajimni bo'lishi biza bo'lishi 780 sotamiz. Men bu vajimni 770 ham, 750 ham zo'rdan berganman. 680 qo'yib beraman. Qorasi, kirpich rangi, бордовый rang. Ina размер, размер. Ikki nosakning bira to'g'ri kelam. Ikki nosak. Umid aka, yo'q, uncha qaytib bo'lmaydi. Ikki gelinligi interjek vaqt oxir. Bu vajni bu yosh kattalarniki, Umid aka. Yosh kattalar. Bu gelinlarniki emas. Bularning размер i boshlanishi boshlanishi yaxshi. 50 dan 60 gacha buni размер. 58 ga to'g'ri keladi eng kattasi. Eng Lekin kattasi. ishining qoshlaladim moda bo'ldi. Bu yil. Bu Южный Koreyani hamma biladi. Bo'lishi 780 sotamiz. Men 680 qo'yib beraman. Bu vajim ham dim chiroyli narsa, Umid aka. Go'ynak bang. Ava, ina. Bu qora цвет am, бордовый цвет am dim yaxshi narsa, ina. Dim chiroyli turadi bu vajim ham. Buni размер i Orqasida umidepki rezinkasi bor 50 dan ekan. 60gacha buni размер i. 50dan 60gacha. Ahamiyat bersangizlar, L'da прямой tushgan ekan, orqasida esa rezinasi bilan уже sizlarni figuralaringizni приталенный etib turadi ekan bu. Aynan, rezinalari bor. Kiyganidan boshqacha tursa kerak ekan. Mana meni firmasi Южный Koreyaniki. Yaxshi firma. Уже bular натуралка ni сразу klientlarimiz bilgandan biladilar. Kelib ushlagandan уже farqini sezadilar. O'zbekiston nechik, Bishkek nechik, bu Южный Koreyaniki. Bularni hammasini 600 ming so'mdan qo'yib beraman medepga. Busini ishim qatorini 600 ming so'm. 780lik 600 dan qo'yib ber. Shu go'nakimdan dim sevdi qizlar. Kelinlar ham ko'p etdilar buni, yosh qizlar ham. Bizani возраст da ham hamma ayollarga yarashdi bu narsa. Nechik расцветка si bor? Qorasi bor. Коричневый si bor aynan. Bomdim chiroyli narsa. Uch vajamiz 700, 720 dan kam sotilmagan go'naklar, qizlar. Chunki bularda ozgina qoldi. Bularning narxini Umidepga 490 dan qo'yib beraman. Qalbimdagi sifrani ikkinchisini aytishingiz уже. Men endi 500 deb turgandim, siz 490 deb aytdingiz aynan. Молодец, Zebo. Meni ichimni o'qib tursiz o'xshaydi. Arzonroq o'ylaning indangmi? O'ylagan vaqtimda. Balkim to'g'ri kelsa aytaveraman Umidepga. To'g'ri kelsa men beraman. Tutib o'tiribmiz narsani, berib beraveramiz. Umidepga shu go'nakimdan dim yaxshi ko'rdilar. Buni hamma biladi. Bu yom Южный Koreyan narsasi, ina qarang. 2 XL dan ta 7 XL gacha bor. Hozir bu qorasi. Bunda бордовый si. Bunga qarang, зеленый цвет am ne degan xo'sh. Зеленый ham dim богатый цвет ina. Чисто Южный Koreya bor. Ina bu цвет ham dim chiroyli. Кирпич ekan. Bu кирпич rangi. Necha размер lar bo'ladi? Buni boshlanishi Umidepga 48 dan to 58 gacha bor. 58 gacha to'g'ri keladi. Buni narxidan 780 Umidepga o'zi bularni eng kam 750 sotamiz biz hammamiz bozorda. Masalan 680 dan qo'yib beraman buni. 680 ming so'mdan qo'yib beraman. Бордовый si, кирпич i, qorasi, зеленый. Senda 4 xil rang bor Umidepga buni. 4 joy yetishmagandan men ikki rangni ban ilib ko'pman, ikki rangni banda ilib ko'pman. Lekin shunday chiroyli vaj kiysam ko'raradilar, dim chiroyli turadi. Hamma xotin qizlar yarashdi. Mana bom shu firmaning narsasi. Bundan ham размер lar bor. Bom 2 XL dan 7 XL gacha bom shu firmaning narsasi, натуральный tilki bor. Buni ham 3 xil rang расцветка si bor. 650 qo'yib beraman buni. Ina bu go'nakimni hamma yaxshi ko'radi. Biladilar, bu narsa to'xtamaydi Umidepga. Bu narsa to'xtamaydi. Ina bu safar muni расцветка si ham keldi mana ina. Qalin narsa devadingiz, o'tgan safar eshigini ko'rsatib edingiz. Bu to'xtamay turibdi Umidepga. Mana hali ham sotib turibmiz. Kunda sotamiz, kunda keladi, kunda davom etamiz. Yegan vaqtida bilasizmi, bu 10 yosh olib tashladi yoshini. Masalan, 50 yashar odam kiysa 40 yoshni beradi. Yashartiradi. Nima yaxshi turadi. Bu расцветка si ham yaxshi. Bularning narxini shu 350 Umidepga. 350 dan qo'yib berdik. Yetib turibdi deb qimmatlatmabsiz-ku? Yo'q. Chunki уже bahoni o'rgandilar Umidepga. U bahoni oshirsak, уже darrov klientlarimiz xafa bo'ladi. Shu baho o'rganib qoldi klientlarim. Ko'p narsam shunday bo'lib turibdi Umidepga. Скидка qo'yildi. Скидка kunim tamom bo'lsam, shu baho o'rganishdi klientlar. Shu bahoda sotib turibmiz. Bu narsam to'xtamaydi Umidepga, bilasiz. To'y sezoni hozir, to'ychilarda yaxshi sotib turibmiz. Buni ham расцветка si ina qarang, bu лён ni ikki xil расцветка si bor. Бежевый, ivory si, qalingini ham 3 xil расцветка si bor. Bundan ham 3 xil rangi bor. Bular to'xtamaydi bu vaj. Mana vajim ham chiroyli narsa Umidepga. Yangilik-ku bu. O'tgan video обзор imizda yo'q edi. Yana reklama aytmay sotibsiz o'xshaydi. Ko'p narsalar keldi, tamom bo'ldi Umidepga. Shuncha reklama aytmasak ham aynan shu Zebo Raycenter bozoridagi kelaveringlar. Umid, shu gapni aytsak ham Umidepga. Ko'p klientlar shuni telefon etib, ko'p telefon etib turibdilar, qachon скидка qo'yasiz, qachon скидка qo'yasiz deb. Keyin O'zi aytaman. kelsangizlar ham ko'ngillaringizni, kisalaringizni og'ritmang, sizlarga sotib beradi Zebo. Shuning o'zi. Shuni Ichini aytib, отдельно mijozlarim hammasini tushuntirdim. Скидка qo'ymasam ham kelaveringlar. Bizlarning eshigimiz hamisha ochiq. Sizlar ko'ngildan bahodan kelishtirib beramiz. Yana trikotaj bu go'nakim ham chiroyli Umidepga. Yana костюмчик i bilan. Bu ham Южный Koreyan narsasi. Firmalar ham dumzo'r костюмчик ini o'zini kiysam bo'ladi. Go'nakina qarang Umidepga, yengam bor yana. Qalin Go'nakini trikotaj. o'zini ham отдельно kiyaverasiz. O'zini kiysam bo'ladi, Bu yerda yana. разрез am bor ekan. Yenglar ham qaq ishidan go'nakini o'zini kiysangiz ham bu kostyum bilan kiyib ketaverasizlar buni Umidepga. Faqat shu Chiroyli narsa. расцветка si bormi? Yo'q, коричневый ham qo'shay qarang. Mana. Necha berdingiz endi buni? Umidepga shu двойка ni o'zi 550 dan kam sotmadik. Tim firmasi zo'r narsa buni. Lekin men 380 dan qo'yib beraman. Скидка kunimizni aytib o'tamiz hali oxirida. Shu скидка kunidan kelib foydalanasizlar. Shunga baho bo'ladi, 380 bo'ladi. Ikki xil расцветка da ekan. Yana. Коричневый и qora. Qarasi hozir menda ikki donasi bor pastda umid ikkimda бежевый и коричневый si bor, и qorasi bor pastda. Xudo xohlasa ko'rib kelib ko'rib olaverasizlar. Uch xil rangi. Yana vajimdan meni uch xil rangi bor. Ko'ylak ham костюмчик bamdim xo'shay narsa. Kelinlarga ko'p beramiz. 400 dan qo'yib berdim bular deb. Shu ko'ylakimdan ham oz qoldi. Ko'p ko'ylak edi bular. Tum hamma размер i bor edi mana. Tum yaxshi firmani ko'ylagi shu ham. Umid etgancha so'm qo'yib beraman. Yana ozgina qolibdi bundan 3, 4, 5, 6si qolibdi. 6si qolibdi bundan bir tum ko'p sotdik. Чистый Bishkekni firmasi, yaxshi firmani narsasi. Men bu vajimni 280 qo'yib beraman Umid aka. Ikkinchisida уже 30 mingga xatolashdim. 250 deb o'ylab turgandim. 280 dedingiz. Ikkini olsa 500 ham to'g'ri kelaverami? Kelaversin Umid akasini gapni sindirman beraman ana. Aynan esda. Umid aka bu kofta yupkalar bilan men aytib o'taman. Aranda ranglari bor. Bu yoqda ham tushuntirib o'taman. Shu ko'ylakimda 3 dona qoldi. 3 xil расцветка si размер lari bor. Shu do'ridagina gifyorli. Yine xo'shra ko'ylaklar ekan. Gifyor ko'ylaklar bular. Qorasi, зелёный si, молочный si turibdi yine bu yerda. Размер lar qanchadan endi ular? Buni размер lari Umid aka 44 dan to 50 gacha to'g'ri keladi. Narxini 300 ming so'm qo'yib beraman. 300 ming 300 so'mdan mingga qo'yib yo'q beraman. Lekin, to'g'rimi? 300 Deb mingga yo'q, bozorni so'rab 350 kelaversin. deb o'tiradilar. Yine yo'q bu 300 mingga. 400 ming, 480 ming. Shundan ham aylanib kelaveringlar, pul sizlarniki, kiyinish ham sizlarniki, xohlasangizlar qimmat olinglar, xohlasangizlar arzon, to'g'rimi? O'zlari ava, o'zlarini Biz ko'ngilda. esa sizlarga yine videoni taqdim etib turibmiz. Bu ko'ylaklar nima deyapti? Bu ko'ylaklar nima deydi? Xo'shamaymi debki, bomdim chiroyli narsa. Qarang. Yenglari ne o'xshaydi mana yine. Buni размер i sho'ra yoqdi, ko'p клиент lar 54 gacha bor. Katta размер bor. Ko'p ko'ylaklar 50 gacha-ku. Buni ko'ylak 54 gacha bor. Изумруд qarang nedan xo'sh. Ochilmay turgan qorasi bor. Бордовый si bor. Коричневый rangi bor. 4 xil rangi bor bu narsani. Shu vajim men 500 dan kam sotmayman, 350 ming so'm qo'yib beraman Umid aka. Yangilik bu. Bam toza, toza keldi. Shu vajim ham toza keldi. Umid aka buni yana 3 xil rangi ochilmay turibdi. Зелёный si, и бордовый si bor, и qorasi bor. Men bir dona rangini ochib qo'yibman. Yana 300 ming so'mdan qo'yib beraman Umid aka. Размер i 50 gacha to'g'ri keladi. Narxi o'zi 500 dan 480 dan kam sotilmagan, ana 300 ming so'mdan qo'yib beraman. Gelinni giyintiraman deganlar darrov kelinglar inasizlar. Endi bu vaja qarang. Bu dim скромный xo'shroq narsa ekan. Чисто натуралка. Бамбук emas, королевский велюр emas, чисто натуральный tilki. Натуралка ni biladilar уже medepga. Натуралка nechik bo'ladi? Do'nib turadi, qarang. Ina. Do'nib turadi, dim chiroyli turadi. Necha berdingizmi? Buni размер i 54 gacha to'g'ri keladi. Umid aka nechun desa, yani keng ishlangandan bularni. Любой ayolni yashirib turadi hamma majuni, ina. Hali bu eng mayda размер i bu Umid aka. O'zi натуралка lar 500 dan kam sotilmaydi, lekin men 390 dan qo'yib beraman Umid aka. 390 ming so'mdan qo'yib beraman. Yana ham ochilmay turgan qizlar bu yerda qaranglar, бордовый sini ochmay qo'yibman. И qorasini ochmay nasi bor. Зелёный si bor, ochilmay turgan. Hozir bu yerda 3 xil. Расцветка lar ham bor ekan. 5 xil rangi bor. Коричневый ham yine dim xo'shroq. Bu yil trendda shu коричневый светлый. Коричневый dim ko'p odam ma'qul bo'lib turibdi Umid aka. Yine bu vajini вообще zo'r. Buni maqtash shart emas, bu vajlarimdan вообще zo'r narsa. Bu чисто французский гифюр. Buni hamma gelinlar ham ma'qul bo'lib turibdi. Yine bu цвет am shunday chiroyli Umid aka. 900, 950 dan kam sotilmaydi, lekin men 700, 720 dan qo'yib beraman Umid aka shu vajlarimni yine. 720 ming so'mdan qo'yaman. Endi abayalarimizga kelsak, abayalar to'xtamaydi Umid aka. Mana turlarini ko'paytirdik yine. Endi har xil modellari ko'paydi. Mana ochilmay turgan ranglar, ochilmay turgan modellari dim ko'p Umid qizlar, joyi yo'q. Hammasini men qo'yib bergan baham 470 ming so'm. 650 abayalam 470 ming so'm. Hozir ham shu baha. Buni xo'shlar расцветка si keldi yana. Коричневый ekan. Bu цвет am dim xo'shroq. Hammasini ichindagi ko'ynaki молочный bo'ladi. O'tgan safar ham shunday edi. Ichi xohlasangizlar qora bilan kiyinglar, o'zingizga boshqacha Ava, obraz ko'ngillar yarataman qarang. desangizlar. Shu ko'ynakimdan ham ikki dona qolgan Umid aka. 250 ming so'm qo'yib beraman. 250 ming. Ha, Umid aka, bu vajimizda 480, 500 sotilgan shunday xo'shay narsa bu. Как обманка kiyganing turadi, lekin aslida ko'ynakini qarang. Kiyganda как двойка kiyganing bo'lib turadi. Te organza, dim xo'shay narsa. 250. 250 ga qo'yib beraman Umid aka. Toping shunday vajlarni. 200 dan ham tushirib ayting. Yana menga qarang. Bu ham богатый ekan, ey. Bu gulam dim xo'shay. Уже tuflini shu yerda комбинировать etsangizlar bir расцветка si bilan boshqacha bo'lib turadi. Bungiz ham 250 mi? Buni ham 250 qo'yib beraman Umid aka yana. Ina. Yana. Bu ham 250. Buni ham 250. Bunda yana bir ko'ynakim bor, 250 beraman. Mana Hali ko'pdi. Umidabga menga qarang. Bu ham xo'shroq ekan. Qarang, ustlari ham чисто original zamushda ishlangan yana, dim xo'shroq narsa. Bu ham как kofta yubkadan kiyganing bo'lib turadi, lekin aslida ko'ynak bu yana. Telari ham yaxshi shifonlar bilan ishlangan. Dim zo'r. 250 ming so'm. 250 ming so'm. Berakanglar gelinni kiyintirib. Yine Umidabga yuqori bir qaratib bering adani. Shu ko'ynaklardan, a? Ana бордовый si bor, qorasi bor ana. 250 ming so'm. 250 ming so'mdan ajoyib narx lekin. Bunga qarang, Umidabga. Buncha. Buni ham 250 qo'yib beraman Umidabga. Voy, nani. Qo'yaymi? Qo'ying. Yana buni firmalarini qarang, neden yaxshi firmani ko'ynaklari. Yana. Ajoyib. Ina sizlarga yoshirmay ko'rsatib turibdi Zebo. Firmani narsalarini ham ko'rsatib turibdi. Любой yerni aylanib kelaveringlar, 250 dan yo'q lekin. Modasini qarang, как ярусный dami, yana etaklar neden xo'sh ishlangan. Bu yerda material umuman ayalmagan, mehr ham ayalmagan. Ручной работа qarang. Qiz 250 ming so'm, masalan, men tikuvchini pulini qadrlayman, qo'l mehnatlarini qadrlayman. Tikuvchi ishi ham ansat ish emas, tikuvchi bo'lgandan keyin bilaman, вообще zo'r gap. 250 ming so'm, dim yaxshi gap. Ajoyib. Endi qarang, Umidabga, ina vajim вообще trendda to'xtamaydi. Bu narsam hech qachon to'xtamaydi. Hozir ham to'xtatmay, kunda keladi, kunda davom etaman. Lekin ham цвет ini qo'shib berdik bunga, yangilik edi. Umidabga ina. Bu shkolan цвет i yo'q edi. Shkolan цвет ini kirgizib berdik, qizlar. Qorasi, бордовый si. Yine. Shkolan цвет ini ham qo'shdik bunga, yangilik. Chunki yosh katta ayol xotin qizlara men shu цвет ni yoqadi Umidabga. Yine. Shu vajim bor Umidabga, o'zi aslida 400dan, 420dan bu natural tilqilan kam sotib bilinman, 350 qo'ydim. Shu bahoga o'rgandi klientlarim. Hamma eshitib bir-birisidan keladi ekan Umidabga. Конечно, nerda olding desa, arzon baho bo'lsa, shu yerdan oldim deydi, yana ham keladi. Kim ep ketsa shu go'nakimni odam odim yarashamay, o'zim ham dim yaxshi ko'raman. Hamma mijozim kelganda ko'radi, shu go'nakda duraman men, dim chiroyli turadi. Бордовый sini ham dim yaxshi ko'rdim, sevdim buni qorasini ham. Hozir mana shkolanti keldi oqshom, shkolant ham yoqdi menga bu vajni. Shu narx Umidabga bahosini o'zgartirmadim, 350 ming so'm qo'yib berdik. Yana 350 ming so'm ketdi. Yana bu shu vajimni, shu firmani damchisi yana. Yana. Ko'rdingizmi? Bu ham bir 350 chiroyli ekan. narsa. Buni ham 350. Shu Umidabga bahosini 10 kundan keyin o'zgartiraman, 400 ming so'm sotaman deb o'tirib edim, 390 sotaman deb. Yo'q, baribir ko'nglimiz shu 350 da qoldi. 350 ming sotib turibman. Shu vajimdan Umidabga dim yaxshi ko'raman. Shunday xo'shroq виды богатый bu narsani Umidabga kim kiysam yarashadi. O'tgan обзор imizda yo'q edi bu. Yo'qmadi? Kapuchino Yangilik rangi. Bu rang вообще zo'r, cho'ka rangi, xo'shroq цвет, shokolad rangi и бордо rangi. Dim xo'shroq. Buni orqalari bilan chiroyli. Kim to'y atayotir, qarindoshi, opayasi, o'sini kim to'y atadi, qo'ng'ish ovozimi, dim chiroyli narsa Umidabga. Dim Bunchadan xo'shroq mi? turadi. Biz aslida Umidabga bu vajni men 550 dan kam sotib bilinman. Lekin men bahosini 420 ming so'm qo'yib beraman. 390 demadingiz. 390 deyman Umidabga. 390, 290, 490 degan narx aytar edingiz. Endi 350 so'rayacak edim men. 420 deb qo'yganingizda dilimni tishladim, 390 dedim. Alın Umidabga, siz gapingiz sinmasin. 390 bo'lsa 390. Rozi bo'ling Lekin lekin. Roziman. Bu vajim lekin 480 dan kam sotmayman hech qachon. Ana 390 ketsa 390. Ina bu vajga qarang. Umidabga bu vajimni har safar yaxshi ko'rib sotaman. O'tgan safargi обзор larimizda bor edi bu narsangiz. Xo'shroy narsa. To'xtamaydi. Eng Umidabga ko'rgisi o'tkazdim men safar bilan. Dim xo'shroy narsa. Dim yaxshi ko'raman. Коричневый цвет lar ham bor edimi? Кирпичный цвет Кирпич. bormi? Кирпич imdan ham ina bu. Xo'shroy цвет lar aynan. Xo'shroy narsa. Giydi, boy xotin bo'lib turaveradi bundan giydi. Вообще богатый vaj. Dim chiroyli narsa. O'zi dim xo'shroy narsa, o'zbegimni, o'zbegona ko'ynaklaring. Bilasizmi, Naturalniy Zebo? tilqila baribir boshqacha Umidabga. Bu yil dim ko'pang trendda naturalniy lar. Doğrusunu aytaman, bultur bichora xalqimiz bambuk ham giydik, masalan. Doğrusunu aytaman, o'zimiz ham bovash sotdik, giydik ham. Endi bambuk ham yomon vaj emas, dim yaxshi narsa. Lekin baribir tilqi baribir boshqacha narsa Umidabga. Yana avvalgi tilqimizga qaytdik, ang. Ava tilqi baribir boshqacha, menga qarang, tilqiga nov bezak bersangiz ham, chunki bu tilqi degan dinib turadi bu narsa ina. Menga qarang endi buni chiroyligini. Umidabga mana qora ranglarni ham ochaman. Ertan kelatir yo'lda mana qora ranglari, и бордовый rangi, кирпич rangi. Hozir бутылочный rang deb aytiladi shu narsa. Bizning tilda бирюза цвет, lekin aslida бутылка rang. Ina bu изумруд rang ina. Изумруд hamma vaqt bu o'zbekimizni xo'shroy цвет i deb o'ylayman buni. Xo'shroy narsa. Kiysangizlar hammasi yarashadi lekin. Hamma ayol kishi o'zgacha chiroyli. Hamma ayollar dim chiroyli turadi. Ayolligini o'zi joziba deydi-ku. Shuni aytdim Umidabga, qarang. Go'zalmasini o'zi yo'q, hammangiz go'zalsizlar. Hamma ayol chiroyli. Hamma ayol o'zgacha chiroyli baribir. Umidabga vajim dim qo'shay narsa. Bunchadan berjakingiz aytmadingiz-ku bu tilkalarni. Buni bahosini aytmadimmi? Mana ne? Yo'q, aytdingiz. Tamam, aytmadim. Aytmadingiz, yo'q. Mana 390 ga kelishgan bo'lsak, Umidabga mana 380 ga kelishib beraman. O'zi aslida bu vajam 480 dan qaytolmaydi, 380 qo'yib berdi meni. Aynan. Na markizama qarang degan xo'shayni. Bu vajimam dim xo'shay narsayni. Buni narxi aslida o'zi Umidabga 580, 680 dan bular bir ham qaytilinmagan. O'zi 680 lik narsam eng kami dim qaytganim 580 bo'lgan. Men lekin buni narxini 470 ga qo'yib beraman. Umidabga 470 dan qo'yib beraman. Markizalar sizlarga 470 ming so'mdan. Markizalar hech qachon o'lmaydi modadan. Ham sifatini biladilar-ku, bizning xalq markiza kiyib ko'ring, endi bunga qarang Umidabga. Yana bu go'nakim вообще xo'shay narsa. Dim yaxshi ko'raman shu go'nakim, chunki tovarim dim качество si zo'r. Endi oddiylikni yaxshi ko'radi ko'p ayollar. Masalan, shu ayol kishi keladi, "Ma to'ya bir go'nak ber" dedi, kundalikka bir go'nak ber dedi. Ina. Bu go'nakimni beraman. Dim xo'shay narsa bu, dim. Buni razmerini qarang, 48 ni qarang hali Umidabga. Чисто шерстяной o'xshab ko'ringadi mana шерсть. Dim xo'shay narsa. Endi bunga qarang. Mana bu dim chiroyli narsa. Endi коричневый ko'proq yoqdi menga. Коричневый ham chiroyli. Umidabga o'zi bular aslida bu firmalar 400 dan, 390 dan, 450 dan kam sotilmagan narsalar, men 280 dan qo'yib beraman. Razmerlari yetarli. Chunki toza keldi. Новинка issiqqina шерстяной narsalar. Endi Toza kiyib keldi. turgan vajingizni aytmoqchisiz o'xshaydi. Umidabga ina o'zim kiyib qo'ygan narsam ham dim yaxshi ko'rdim bu vajni men. Odam tanini shunday yoqimli vaj. O'xshab ko'ringadi, dim chiroyli. Firmasini qarang, dim yaxshi. Yaxshi firmani vaji. Ina. Расцветка si faqat shundan bormi? Бордовый. Зелёный ham keldi, lekin зелёный sini men бордовый ni yaxshi ko'rdim Umidabga. Shu бордовый ni ko'p заказ etdim. Buni narxina kelsak, Umidabga bu o'zi 700, 750 dan kam sotilma, men 520 ming so'm qo'yib beraman. 520 dan qo'yib beraman. Emaslar. Yine Umidabga bunda джинсовка mdan yana qapti 4 tanasi. Джинсовка lar o'zi 450 ming so'm edi, qizlar, men bular 270 ming so'mdan qo'yib beraman. Yine bu yo'nakimdan ham bir dona qolibdi, lekin bu офисный model, to'y model, to'ylar ham kiysa dim to'g'ri kelib, biz qishim bilan to'xtatamiz bu narsani. Kostyum bilan ham kiyaveradilar. Buni narxi o'zi 600, 650 ming so'm edi, men oxirgi skani 390 ga qo'yib beraman. 390 ga qo'yib berdim. Shu двойка mdan dim yaxshi ko'raman. Bundan razmerim bor hali. Shu двойка mdan dim yaxshi sotdik. Yana ham повтор oldirdik. Tovar ham качество si dim zo'r, yubkalar ham dim issiqqina narsa. Kostyum ham hamma ish bilan kiysa bo'ladi qizlar. Buni narxi o'zi 450 edim, 280 dan qo'yib beraman Umidabga. 280. 280 ming so'mdan qo'yib beraman. Qolgani yana Umidabga 270 dan qo'yib beraman. Paketlarni hammasi. Hava, hammasi. Endi pastdan ocholmaydigan razmerlarim bor hali. Izini yetirib beraman, kiyasalar. Endi Umidabga shu dapaday kurtkalarimni bir ko'rsatib berasiz. Dapadaydan bir обзор etib olib bering hadi. Endi Yangi kurtkalarga kelgan kelamiz kurtkalarni. navbat. Umidabga kurtkalarni bir qator ko'rsatdingiz, dapadaylarni. Tamam. Endi qarang. Shu kurtkalarimni toza modellari yana keldi. Bu ichi качество si чисто xalafaydir. Ichi синтепон emas. Xalafaydir уже dim yengil bo'ladi Umidabga. Shu qo'l olgandan bilinadi уже yana. Ham jaket bo'ladi. Dim ko'p shunday jaket Havo. variantlar. И qarang, endi ina bu vajima qarang, bu ham dim qo'shay narsa. Buni ikki yallama kiysam bo'ladi. Ham норка bo'ladi. Yine. Siz bu yoqdan kiysangiz ham, yana bu yoqda ham karmanlari bor mana. Zo'r ekan bu. Ikki yallama kiyiladigan narsa. И yechasiz kalta kurtka ham bo'ladi. Yine. Три в одном mi? Ova, четыре в одном. Umidabga endi qarang. Jaket ham Ova, bo'ladi. Jaket ham bo'ladi. Ajoyib. Zo'rmi? Buni ranglari bor, 5 xil rangi. Umidabga zo'r kurtkalar keldi bu safar. Ham xalqqa baribir bu yil xudo xohlasa zo'r. Chunki bolalarni kiyintirish osonat emas. Bir oilada 4 bola, 3 bola, 5 bola. O'lmakin bolalar. Alloh Xudoyim ota-onalar osonat emas. Hamma bolalarni bir xil kiyintirish kerak. Tengdushlaridan qolishmasligi kerak. Qo'sha kiyintirish kerak deng. Alloh. Yaxshi Shuning uchun narsa olib berasing keladi. Bungiz ham zo'r ekan. Bu Bom ham kiyimmi? Bu ham ikki yallama kiyiladi, qarang. Mana o'sha ikki yallama kiyiladigan kurtkalarimiz Umidabga darrov bilinadi. Yine. Yine Ikki zamoklari tarafdan yechilib kisa bor. Turiladi va buyon aylanadi. Yine bu kisasi bor. Yine bu коричневый цвет etib kiysa, ediki namaz etib коричневый etib kiysin. Xohlasa qora kiysa, qora etib kiysin. Bu kapishon olinmaydi lekin. Kapishon olinmaydi lekin. Bu jaket bo'ladigan xil emas ekan. Bu Bu jaket два в одном bo'lmaydi. Ekan bu. Bu два в одном. Qarang endi. Yana bir modellarni ko'rsataman sizga. Endi yana bir цвет im ham xo'shay. Endi bu kapuchino rangi. Bu xohlasa ivory rang etib kiyadi yana. Bu ham xo'shay narsa. Dim qushdan yengil narsa bu ayni. Deb yana. Bu yoqda ham kisasi bor. Bu yoqda ham kisasi bor. Ремень lar ham ikki xil ishlangan. Xohlasa bu yoqni osadi, xohlasa arani kiyganda bu yoqni osadi. Ikki xil. Bu yil активный kurtka ishlab chiqaruvchilarimiz Zo'r, ayniqsa Xitoy ishi zo'r. Kurtka zo'r ekan. Ham beri olinadi, keltayadi, ham рукава si olinadi, ikki tomonlama kiyiladi. Yana bu yon tarafida momi bor ekan. Вообще zo'r. Necha Gap so'm yo'q. Endi bu kurtkalar? Umid epki shu kurtkalarimiz aslında biza bilasizmi, bultur 900 edi shu kurtkalar. Eng kami 850 sotganmiz. Men bu yil shu kurtkalarimni 730 dan qo'yib beraman. Bulturgidan bahosini yan bizlara $10 tushirib bergani uchun biza yana bu safar yana скидка etib berdik. Вообще zo'r gap. Men aytibman-ku, Alloh taolo baribir xalqni o'ylaydi. Chekli выбор ko'paygan sayin narx navolar tushib boraveradi. Lekin baribir sifatga qaranglar. Bejab bera turgan vaqtda sifatga qaranglar. O'zbekiston salgina pulni ayamanglardan Bishkekka qaraganda o'ylayman, baribir yana Xitoyni kurtkalari вообще zo'r chiqqan. Yana bu ham xo'shay narsa. Masalan, bularni kiysangiz 4-5 yil indamay kiyasiz, lekin to'zmaydi, ishlasa bo'lmaydi. Yana qo'llar ham olinadi, yaqalar ham olinadi medepga. Mana qora rangi ham bor, бежевый rangi ham bor. Endi medepga yana modellarni ham kuzatib o'tamiz. Bu Bu kalta toza varianti. Kiygan variantlaringiz axir. Bu hammasi toza. Medepga mana endi qarang. Bulturdan qolgan vajarim bor, yo'q emas. Xudo xohlasa, lekin men ularni 16-15 video etib beramiz. Medepga ularni вообще kutilmagan narxda qo'yib beraman ularni. Arzonchilikmi? Вообще zo'r. Dim zo'r baho qo'yib beraman. O'xshaydi 16-15da. Xudo xohlasa ko'rasa, kutsinglar. Kutasizlar. Sumalaklarni kutasizlar ekan. Dim zo'rlari chiqadi. Sumalak sog'indikmi ya, Zebo? Sog'indingiz o'xshaydi. Sumalak neden kelmaydi Shuni keldi aytaman. Medepga? Bu коричневый цвет bo'lib turgandan ya. Ha, qarang, mana 5 xil rangi bor Medepga. Sumalaklarga yetirsin deb Iloyim Alloh niyat yetirgay. Etadilar-ku, enang. Iloyim yetirgay. Sizni aksiyalaringizga yetirsin bizani. Iloyim, Ajoyib iloyim. Kurtka ekan yana bu ham. Zo'r aksiyani qo'yib beraman xudo xohlasa Medepga. Hozir mana kurtkalarim bu yerda hali oz. Mana bir uy, bir zal kurtkam turibdi Medepga. Xudo Bosib xohlasa qo'yibsiz ang shularni. Bulturg'ilarim hali bu yerga sig'maydi. Men bulturg'ilarni zo'r aksiya qo'yib beraman. Toza kiygan variantlarimni hali men bu yerga 10% mi 20%ini yoydik. Hali 70-60 faizimiz uyda turibdi xudo xohlasa. Chunki havo birdan qizib ketdi-ku yana. Shunga men hozir bugungi скидка ham основной kiyimlarimni men kamaytirib olib, do'konimni bo'shatib, полный kurtka tashlab, kurtka скидка sini aytib beraman xudo. Вообще zo'r Inshaalloh. Скидка qo'yib beraman Medepga. Shuning uchun kutinglar. Bu скидка mizni 5 kun qo'yaman. Shu kiyim go'naklarni скидка sini. Kurtka скидка mni xudo xohlasa 10 kun qo'yib beraman. 10 kun. Aynan shunda. Shunda 10 noyabr kuni efirga uzatilsa Bugun videolarimiz nechasi Medepga? 9. 9. Qachon qo'yasiz videoni? 10 noyabr. Ertang. Shunda biza 10-dan 5-gacha, 15-gacha qo'yib beraman. 15 bozor kunidan qo'yaveramiz. Bozor kunchasi bo'ladi число ni. 17si? 17si bo'ladimi? 16si bo'ladi. 16si bo'ladi ekan. Esa 16 noyabrdan qo'yamiz. Noyabrdan. Noyabrgacha qo'yamiz. Keyin biza 16sida birinchi kun 17si bo'ladimi? 17sida toza kurtkalar videosini qo'yib beramiz. Uni 10 kun qo'yib beraman. Hozir kurtkalarimizni qarang, bu variantini qarang, Umid aka, bu ham dim qo'shar variant. Bu ham dim zo'r narsa. Mana qarang bu цвет ini. Eng shkoland zo'r цвет lari keldi yana. Bu qarang, xaki bo'lib xaki emas, shkoland bo'lib shkoland emas, choko bo'lib choko emas. Вообще dahshat цвет bular. Dim kombinatsiyasi ham dim qo'sha chiqqan. Размер larchachi? Mana hozir размер МК ekan yana. МК degani 46 ga to'g'ri keladi, to 2 XLgacha bor. 2 XL bizada ayollara bo'ladi Umid aka. Endi qarang bu цвет ini. Qarasini qarang, qaram kombinatsiya zo'r tushgan, ang. Qaradan dim qo'sha chiqqan. Любой коричневый kiyasizlar, bu yil коричневый dim moda, qaraydik kiyasizlarmi, kapuchino kiyasizlarmi, ikki цвет kiysangizlar ham qo'shadi turadi. Yana bu modasi ham dim chiroyli. Umid aka. Ine. Bu modasi ham вообще zo'r. O'zi to'g'risi, ishingga kurtkalarni kiysang, issiqqina yuriysan, lekin joningni hazi ichingdan bir dona vaj kiyib Aytaman-ku, ketaverasan. Bizani xalq lekin hazratda anglandi. Biraz avval bizani xalq quruq palto giyaradilar. Hozir lekin kurtka, yaxshi kurtka kiyib boshladilar midabga. Kurtkani Issiqqina ichki yuriysan zo'r axir. Narsa. Yuvasan, ertaga avtomating hozir. Hamma uyda avtomat bor. Bir oy masalan bir dog' tushirsang ham olasan, avval химчистка ga ketar edik midabga zabon. Avval odamlarda avtomat yo'q edi, ko'p odamlarda. Ikki XLni birga ko'rjakman midabga. Bu перчатка ham bo'ladi ekan, bunga qarang. Ipini minimal odam ekan. Ma ulroqmi ya bu? Ulroqsa. Bu 2 XL ekan midabga. Ozgina ulli, lekin ichida vaj bilan kiysa bo'laveradi. Ava manga LK bo'ladi, ya 1 XLK bo'ladi, наверное. Endi gavdaliroq qizlar qisinaradi avval. Nachun kurtkalar bizlar katta razmerlar ekan deb. Mana qizlar, qaranglar, вообще zo'r razmer. Hozir men katta razmer kiyibman, lekin har kim o'zining razmerini kiysa dim chiroyli turadi, remenlari bilan. Yana bir yoqdan bilan beklab qo'ysangizlar bo'ladi. Yana ochib ham qo'ysangizlar bo'ladi. Xo'sh, to'ppi kiysam, nov ro'mol o'raysam dim chiroyli turadi, xudo O'zini xohlasa. Kapyushon ham bor undan tashqari. Ava, kapyushon ham kiysa bo'ladi. Yine. Yetdikmi qor o'ynakkalarimiz? Qarab o'tishdim deb. Ava, kapyushon kesini kiyganingiz. Kiygandan keyin. Ajoyib ekan. Qaram vaqti satında bo'laversin. Ajoyib. Sovuq ham boshlanib ketsin vaqti satında, bizlar ham kurtkalarni sota olmaydi debki. Hamma narsani o'zini vaqti sati bor, faqat sabr qilish kerak. Qistanmaslik kerak deb aytgan edi enalarimiz. Shuning uchun sizlar ham sabr etasizlar. Kurtkalarni hali olmay sabr etib turgan bo'lsangizlar, Zebo sizlarga aksiyalarda kurtkalarini yana taqdim etadir. Hozir esa opaylar bir bo'lib kiyinib yurayman deydigan vaqtlaringiz keldi endi, bir xil bo'lib kiyinaman degan. Shuning uchun Zebo To'ylari. Shuning go'ynaklarni aksiya qo'yib berib turibdi yine. Kelasizlardan darri uchun bir xil bo'lib kiyinib opaylar yomonsilar deb turgan gaplarni eshitib o'tiraverasizlar. Kelinlaringiz esa To'ynam gashti qo'shay duradi qo'ymaydi debki. To'g'ri. Ya 5 olsin, 3 olsin. Bir xil kiyinadilar-ku kelib, opayalar yine. Ovsinlar ko'p o'xshaydi ozdan. Menda ovsinlar ham ko'p, opayalar ham ko'p keladi. Lekin ko'pincha shu ovsinlarni ko'p kiyintiraman, so'naman. Shunday ovsinlar bo'lmaydi debki, opayalardan ham yaqin bo'lib ketadi. Endi opaya bab boshqacha. Ben kunni ovsinlarga havas etaman. Opayadin bo'lib ketgan Xudoga shukr. ovsinlarga ming rahmat. Chunki opayadin bo'lib ketish ham o'zini sinovlaridan o'tishi kerak axir bu ovsinlar, to'g'rimi? Ovsinlar do'st bo'lishi kerak o'zi aslida, chunki og'aynilarni bir-birine ters etib qo'ymaydi, ular ham ovsinlar Bunun bo'ladi. arkasında durgan kaynanalara rahmet. Kaynanalardan çıkarmayık. Çünkü şunday etib ovsinlarni opayalar etib qo'ygan kaynanaların terbiyesi. Ana. Kaynanaların Kaynanalar terbiyesi. bor bo'lg'aysizlar, yine gelinlarni sizlarga rahmatlari bu yan tarafda. Kaynanamdan yaxshi ko'raman. Men ham ovsinim ajoyib. Kaynanam yaxshi tarbiyalab qo'yibdi. Shuning uchun endi arzon ayting buni. Yine mi deb ke Kaynana qarab. bilan ovsinlar uchun qayting endi. Yine. Kelta Kurtkaga xil qarab, ekan. Bomdim qo'shay. Yine цветini qarab, men deb ke, yine. Bomdim qo'shay narsa. Buni qarab. Yine xo'sha student qizlar, maktab o'quvchilar, ishchi qizlar, ko'pincha ko'p menda o'zim kurtkam bor, kalta kurtka kiyanding. Kerak degan qizlar yine kiyinglar, qizlar вообще xo'shay narsa. Men boshqa turadi. Hozir men ham kiyib ko'rsatsam bo'ladi, lekin men yaxshi emas Umid aka. Umid aka, bu kostyumlarni endi yana ham aytib o'taman. Kostyumlarni to'g'risi gapni aytaman men Umid aka, chunki tuni 10 kun skidga qo'yadimku. Kostyumlar to'xtamadi. Hozir ham to'xtatmayapman, chunki biza qishim bilan to'yxonalarga ko'p ayol qizlar kostyum kiyadi. Kelinlar ham baribir qishim bilan kostyum atiladi. Bular narxini Umid aka yan taraf ikki dollar chiqarib bergan bo'lsam, men ikki dollar bizani pul 25 ming so'm pul. Bahasi oshdi 25 ming so'm. Lekin men shu narxda 350 ming so'mdan qo'yib beraman Umid aka. Hammasi standart. Standart hammasi 350. Lekin bu novinka keldi, buni ham ko'rsatib o'taman. Вообще zo'r narsa. Lekin buni aslida go'nak bilan kiyish kerak. Go'nak bilan ham dim qo'shay turadi. Lekin hozir go'nak ishton bilan kiyib ko'rsataveraymi ekan? Dim qo'shay narsa, shu narsa. Dim. Bu buni nechadan berasiz? Umid aka o'zi aslida bu figurovkamni 500 dan kam sotmasligimiz kerak. Lekin men buni 390 dan qo'yib beraman yana. Buni ichidan yubka yoki primo go'naklar bilan kiysangiz Asli boshqacha turadi. klassический однотонный vajlar bilan dim qo'shay turadi, lekin men go'nak ishton bilan kiydim. Bu figurovkam moyak tavan ushab ko'ring Umid aka. Qishki. Yana ibini ishlatib ishlabdilar mana. Boshqa narsang. Keyin Kishalarni nima deb ishlatdilar? Аккуратно. Hozir man bu yerda necha XLni kiydim. 3 XLni kiyibman, bu yerga 6 XL bor. Boshlanishi 1 XL ta 6 XL bor размери. Bu modellarni bilasizlar, buni hamma sevdi. Bu вообще zo'r narsa bu ham. Endi Hammasi buni 350lik shular. Hammasi 350, menga qarang bu yerga. Buni tushuntirishim shart emasmi bu narsani? Bu hammaga ma'qul bo'lgan narsa, kimga kiysam yarashadi, вообще zo'r. Ertaga yana ham kelatir kostyumim. Kostyum вообще to'xtamadi. Mani скидка m, kostyumim вообще zo'r netibdi, odamlarga ma'qul bo'libdi, lekin bu yerga. Yine vajim yo'q edi, lekin avvalgi съёмка larimda bu toza keldi bu yerga. Yana qarang. Buni qarasam keldi. Buni ko'p hajanamlar bilasizmi, sal uzunroq kostyum so'raydilar yana. Qo'llar ham uzundim, chiroyli. Buni bahosi o'zi 500 ming so'm, 550 ming so'm, lekin men ham 350 qo'yib beraman bu yerga. Endi 350 ming so'm. Yine. Kelaveringlar. Ertaga yana ham размер larim keladi kostyumlardan, xudo xohlasa. Shokov tepkanim Южный Koreyaniki, yine shular bilan bir xil firmadan chiqadi desam, kelsalar, качество sini solishtirib ko'rsalar, hamma biladi, уже kelib ko'rsinlar. Shu narsalar bizlarga, to'g'risini aytaman, bu yerga 40 dollardan ham ziyod kelgan. Bizani 40 dollarimiz ham почти 400 dan ziyod, 500 ga yaqin bo'ladi. Umid etib men shularni qo'yib beraman deb o'ylaysiz. 250 o'xshaydi. Yomon urasa Umid aka. Shu men bilan ishlashaverib hamma baholarimni Nodija kim bilib boshladingiz siz tufalim. 250 mi? 250 qo'yib beraman Umid aka. Aynan bildimmi? Bildingiz. Qolib gaplashib turibdi axir уже. 350 deyajak edimdan скидка, haqiqiy скидка bo'lsin dedimda 250 qo'yib berdim. Umid aka qarang. Mana размер 3 XL ina. 2 XLdan boshlaydi. Tay 6 XL achali bor bu narsa. Yine yubkalarini qarang ishlanishini. Yine. 250 ming so'm. Yine. Чистый уже плиссировка sini bilsa bo'ladi Umid aka mana. Miyda ishlangandim, yaxshi плиссировка. 250 ming so'mdan. Ko'p qizlar masalan ko'p narsa irayadi-ku bizning yoshimizda ko'p qizlar. Размер topilmaydi. Endi shuni 54-56 gacha bor размер. Yashili, бордовый si, yashili. Endi shular Umid aka ketdi, qarang shu yerdagilar. 1 2 3 4 5. Buni ham 250 qo'yib beraman ekan. Qo'yavering. Umid aka menga qarang siz. Oltin olma dual dedilar. 250 dan satsangiz dualning yanında. Yettasi Umid aka bor 250 da yine. Yine qarasi. Menga qarang, ярусный modami. Yine ketdi bu ham 250 dan. Yine bu цвет ini qarang, вообще zo'r цвет. Hozir bu цвет yana modaga kirdi. 250 yine ketdi. 250. Yine 250. Yine hammasini 250 dan qo'yib berdim. Yine. Kelasizlar, chapa qaraysizlar, shu yerda turganlar 250 dan hammasi. Yine. 250 ketdi. Yine vajma qarang, neden xush narsa Umid aka qarang. Buni abayasini отдельно o'zini kiysangiz ham bo'ladi. Ichini bazasi ham zo'r качество da Umid aka. Yine bu toza keldi, yaqinda keldi bu narsa. Umid aka bundan dim ko'p edi, qonimiz 300 qoldi. Men shu vajimlik Umid aka 480 dan kam sotmayman, 280 ming so'm qo'yib beraman. 280 dan qo'yib beraman. 250likimni o'tirdim, yana bunda 280likimdan yana 300 qolibdi. Qora цвет ang 300. Hava, 300 ham qora цвет, вообще zo'r narsa. Ichini bazasi bilan 280 ming so'm. Dim zo'r narsa. Ustini отдельно ham kiyaverasizlar, ichini bazasini Bazasini ham отдельно kiysa bo'ladi. Shu ko'ylakdan ham arzon berajak bo'lib turishsa o'xshaydi. Umid aka, bu vajani meni to'g'risi gapni aytamansiz. Bu narsani biz kutdik buni. Bir keldi, kelmay qolgandan bir partiya sotib bilib qoldik buni. Shu vajim lekin qimmatroq kelgan, 600, 650 sotishimiz kerak. Bo'lish bahosi. Natural tilqi. Telar o'zi отдельно olinmaydi, lekin qo'shilgan, lekin dim chiroyli narsa. Men buni 470 dan qo'yib beraman Umid aka. To 54 gacha bor размер. Размер dan qo'rqmaysizlar, shuning uchun men hazat sotaman. Размер i 46 dan to 54 gacha размер bor. Kelasa kiyib ko'rib olinglar, вообще xo'sh narsa. Bomba desam ham bo'ladi. Umid aka, yana bundan yana ozgina qolibdi bu yerda. 2 dona qolibdi. Bir go'naklar ama shu ikkisi 250, yana buni ham 250 deb aytib o'tdi. Yana bu yoqda yana kelishib kiyib bersalar, o'zim qaytib beraman baholarini. Dim xo'sh narsa bu, dim. Firmasi Южный Koreyaniki bu ham. Bu bir ham kuchuk ochmaydi, закрутка etmaydi, двойка ham. Mana bosh Amerika yubkasi, yana sal mal Amerika yubkasi. Buni o'zini американка o'zini kiysangiz ham chiroyli. Ichidan kofta bilan kiysangiz ham dim chiroyli narsa. Xalasa G'ibi kofta giysin, xohlasa сеточный kofta giysin. Любой bir кофточка bilan dim zo'r turadi. И shu vajlarimizni bu firmalarni man 500 dan, 480 dan kam sotmayman, lekin 390 dan qo'yib beraman, Umid aka. 390 ming so'mdan qo'yib beraman. Angorkalarni ham aytib o'tdim, Umid aka, вообще zo'r angorkalar keldi. Avval angorkalarni bilasizmi, ko'r kalta kelar edi. Bu safar sal uzunroqlarni ham oldirdim. Chunki namozxon qizlar ko'p-ku hijobda. Bo'lajak kelinlar uzun go'nak so'rab keladilar. Lekin faqat yazgilarda bor. Angorkalarda yo'q edi. Qizlar uzunlari keldi. Ishim uzun, ishim uzun, ishim uzun. Shu vajam lekin 480 dan kam sotmaymiz, 390 dan qo'yib berdim. Hammasini 390 dan. Kelasizlar, kiyib qaysi tutganingizni 390 dan qo'yib beraman. Kelib kiyib ko'rib olaverasizlar. Qolib ketgan narsalari bo'lsa, kelasizlar, Zebadan so'rab olsangizlar, arzon qaytib beradi. Aksiyangizni muddatini aytsangiz, keyin ish vaqtingizni aytsangiz, shu bilan yakunlaymiz o'xshaydi menimcha. Bo'ldi, Umid aka, shuni ham bir aytib beraman, ema qarang. Yana bu yerdan chiqib ketibdi. Zo'r tonika, shu vajim o'zim kiyganman. Bu firmani biladilar hamma yana. Yana ham tanishtiraveramiz bu firmani biza. Dim yaxshi firmaning tonikalari yana. O'zi 450 dan kam sotilinma, 350 ming so'm. Kim qidirib yurgan bo'lsa, shuni tonika kelasizlar, kiyib ko'rib olaveringlar, hamma razmeri bor. 56 gacha bor razmeri. 350 ming so'm qo'yib berdim. Umid aka 480 edi. Xudo xohlasa bizani aksiya muddatimiz bugun yana bozor kuni kechki 9 da syomka etib turibmiz. Chunki odam ko'p bo'ldi bugun qizlar. Erta syomka etib bilmadik. Shunda bizani videomizni ertaga qo'ysangiz, nechanchi числа bo'ladi, Umid aka ertaga? 10. 10 noyabrdan 16 noyabrdan aksiya muddatimiz davom etadi. Bizani manzilimiz Ratsentr bozor, Urganch buyum bozori. Kiraverishda 4 qator, o'ngdan 1 qator bo'ladi, lekin qatorning ustida 4 ta bezak qo'yibdi qizlar. Girasizlar, to'g'riga girasizlar, 190 magazin. Bizani aksiya muddatimiz 16 oktyabrdan bo'ladi. Hammangizni magazinimizda kutib qolamiz. Kelinglar, xarid etinglar, unumli foydalanib qolinglar. Xudo xohlasa yana 16 oktyabr, noyabrdan 25 noyabrdan yana bir kurtka skidkasini aytib beraman, xudo xohlasa. Kelinglar, hammangizni yaxshi ko'ramiz. Hurmatli Umida House kanal kuzatuvchilari, my любимые, sizlar uchun ajoyib go'naklar bugun obzorga chiqdi va endilikda sizlar to'ybop go'naklarni qidirib yurgan bo'lsangizlar ham, kelinlarimni kiyintiraman deb yurgan bo'lsangizlar ham, Allohim deb turgan bo'lsangiz, aynan shu magazinga kelaveringlar, chunki bu magazinda 250 ming so'mlik go'naklari boshqa magazinlarda bundan qimmatroq. Bu videoni imkon qadar gruppalarga tashlanglar va tezroq ko'rsin hamma. Har kunlik kiyaman deysizlarmi? Ovsinlar bir xil kiyinib yurayman deysizlarmi? Qayinbekalar bilan bir xil yurayman deysizlarmi? Xullas, hammasi sizlar uchun. Qaynanalarni va onajonlaringizni ham yodlaringizdan chiqarmanglar. Hajanalarimizni ham yodlaringizdan chiqarmanglar. Chunki duoni boshida hajanamiz bilan hojatalarimiz o'tiradi. Ina ular uchun ham ajoyib narxlarda shularni taqdim etadi. Men esa shu bilan xayrlashaman. Kiygan go'naklaringizni to'ylarga kiyinglar va har doim quvnoq yashnab yuringlar. Zebo esa har doimdagidek sizlarga ajoyib aksiyalarni 16 noyabrgacha qo'yib berdi. Shu bilan bugungi video obzorlarimiz o'z yakuniga yetdi. Hammangizga omad, rahmat.